Assalomu alaykum yurtdoshlar. Yaxshimi, tinchmisizlar? Men hozir mana Walmart magazinidan yana bitta ozgina qiziq narsalarni ko'rsatmoqchiman. Xo'sh, bo'tdi. Mana solonovy chesnok juda ko'pdi. Nomi fil chesnogida, haqiqatda ko'pdi. Ha, yetgan, ya'ni chesnok 1.98 $1.98 turadi. Mana aloyi. Bu endi ichimlikni ham tayyorlashadi bundan. Buni keyinchi kuyganda o'sha teriga sursa ancha davolar ekan. O'shanga ham ishlatishadi. Ha, buni ham 1.98 ekan donasi. Ha, keyin mana narsa tomarindo. Bu bilmayman, meksikancha ishlatadimi? Bu qanaqadir anaqaga nordondi qoqi. Men ichini ochib yeganman, takoy anaqa normal o'zini tripsi bor. Bunda qarasa mana ichida qoqiga o'xshagan narsa ochiladi. Xo'sh, keyingi qiziq narsa mana sholg'omda. Bular qanaqadir shu mana usti yaltiroyu. Mana mana shu yaxshi saqlanishi uchun qanaqadir shag'amga botirib yuboriladimi? Ish qilib qanaqadir yo' mahsulotiga botirib yuboriladi. Zo'r saqlanadi. Mana shuna qilib ko'p olma, polma, xalq narsalarni ham shunaqa saqlash uchun shunaqa narsaga qilishadi protsess. Xo'sh, mana meva guava. Immunitetni kuchaytiradigan vitamin C anaqasi ko'p ekan. Men buni yeganman, qanaqadir do'lanani eslatadi, qotib do'lanani. Xo'sh, $8 turar ekan mana shu pochkasi. Так, mazasi yaxshi, o'sha do'lana sifat mazasi. Keyin mana bu narsalar. Endi bu ko'rsatayotgan narsalar balki O'zbekistonda bordir. Mana bu ajdarxon mevasi nomi shunaqa. Endi так, mazasi normal, anaqa organizmga foydali deyishadi. Mana limonni bir turi juda kichkina. Key limes. Endi xalqlarni barladi ichimlikligi takoy yoniga qo'shib ana qilishadi. Mana katta varianti. Key limes. Ana pishiruvlik ham, har xil to'rtlik ham ishlatishadi. Bahosi qancha ekan? Bitta pochkasi 2.98. Bunda ham shunaqa ekan. Ko'p magazinlarda mana organik atzeli bor. Keyin bayramga yaqin har xil yong'oqlarni sotishadi. Ha, mana shu tachi. Masalan, mamti har xil yong'oqni anaqalardi. Ha, mana mamni bunda qaragandachi brazilskiy de mami. Ish qilib bir 5-6 xil yong'oqni xilini aralashtirib sotishadi. $9 ekan. Yangi yilgini ko'pincha mana har xil shokoladni, karamelni, olmalarni botirib, ish qilib bu bolalar uchun-da aslanmay. Keyin uzumlarchi haddan tashqari ko'pdi-da bu. Juda ham katta razmerdi. Bu uzumlar idanesiz bo'ladi-da. Tak mazasi yaxshi. Mana keyin piyoz turlari bu xuddi ana kichkinagina piyozlar-da bular. Umuman kichkina piyozlar. Shunaqa sort. Anaqa mazasi yaxshi deb yozilyapti. Men endi tatib ko'rmaganman. Mana bu yerda ham mana shunaqa mayda kartoshkalar bor, svejiy. Juda ham sorti ko'p. Mami juda mayda ekan. Anaqa. Ha, mamta ham kartoshkalarni qillari. Endi bular aslida qovuriladi, anaqa pishiriladi, mazasi yaxshi. Xuddi bizda qozon qovoqga bosishadi-yu. O'shunaqa. Ha, mamta aralash ekan. Siyoh rang, qizil rang, sariq rang, ish qilib
Har xil kartoshkalar de. 3.47. Bu hammasi почти 3 dollar atrofida de. Kochkas. Ha. Xo'sh. Ha, aytgandek bu anaqa. Salkam 1 kilo de, 1.5 pound endi 1 kilo yetmaydi. 680 gram ekan. Bula. Ha, shunaqa qilib bu videoni ham oxiriga yakunlaymiz. Sog'-salomat bo'linglar, yaxshi kayfiyatda yuringlar. Xonadon kengligidan fayz baraka arimasin. Tinch bo'linglar. Maintain the calm on one of the